75 riyoldan boshlanadi. Bu degani грубый 40 ming. Uzog'i bilan maksimalni 40 ming so'mga bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Hammasi original, простой narsa yo'q. Birorta ham простой narsa yo'q. Kelasi oddiygina mana Pantene o'zimizga nechi pul? 12 riyal. 12 ni 4 ga ko'paytirasiz, 80 mingmi? 48 bo'ladimi? Miya charchagan dugon. Demak, hay uzog'i bilan 50 ming so'mda, зато originali. Bu tomonga o'tasiz, har xil krem deysizmi, losyonmi, mana qo'lga surtishgami, soch o'stirishgami, xohlaganingizdan olishingiz mumkin. Mana bu erkaklarni sochiga, soqoliga hech qilib ketaveradi. Bu tomonlarga ham har xilidan bor. Зубной pastalar 11,50. 4 ga ko'paytirasiz, 40 mingmi, 50 mingga tushadi. Зато to'rttasi 10 ming so'mdan. Bu tomon заколка lar. Skrinshot qilib qo'yinglar, духи larni ko'ni mana shu yerga. 5,75 dan boshlanadi. Buni qarang, buxurlarni ham har xil hidligidan bor.